Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 12 dekabr 2019 yil. Sizlarga hozirgi kechadan beri, bugundan beri ko'plab muhokama bo'layotgan yangilik haqida o'z fikrimni aytmoqchiman. Bu bo'lsa, oliy va o'rta maxsus ta'lim muassasalarida 5 kunlik o'qish tizimi joriy etilishi mumkin deyilyapti va bu ko'plab ijtimoiy tarmoqlarda har xil bahslarga bormoqda. Buni o'tkazishga asos qilib yozishyaptiki, normativ huquq hujjatlar loyihalari muhokamasi portaliga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasida yoshlar turizmini rivojlantirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori loyihasi joylashtirildi. Hujjatga ko'ra, O'zbekistonda xorijdagi nufuzli ta'lim muassasalarining yozgi summer camp va qishki winter camp lagerlarni tashkil etish yurtimizning diqqatga sazovor shaharlar Yevropa, MDH va Uzoq Sharq mamlakatlari yoshlarini birlashtiruvchi yirik forum, kongress, konferensiya va shu kabi boshqa tadbirlarni o'tkazish ham belgilangan deb aytilyapti. Qaror bilan taklif mulohazalaringizni bildirishingiz mumkin regulation.gov.uz saytidan. Siz o'zingizni fikringizni bildirib o'sha yerda qoldirishingiz mumkin deb muhokamaga qo'yilgan. Bundan bir 2 hafta 3 hafta bo'lsa kerak, eksperiment holida iqtisodiyot universitetini 5 kunlik o'qishga o'qish tizimiga o'tkazib sinab ko'ramiz deb aytilgan xabar ham tarqalgandi va bu xabarda o'zim bilan birga ishlayotgan hamkasbimga aytganimda kutmagan bir uni fikrini eshitdim. Men o'sha fikrni kutmagandim u kishidan. O'zi 6 kunda bolalarimiz o'qimayotgan bo'lsa 5 kunga o'tkazsa umuman o'qimay qo'yadi-ku, qanaqa bu deb aytdim. Men bu narsani bu kishidan kutmagandim. Shu yerda biz sportlashib qoldik va o'z fikrimda tushuntirishga harakat qildim. 5 kunlik o'qish tizimi o'zi aslidan allaqachon shu 5 kunlik tizimga o'tilish kerak edi. Maktabda ham, kollej, litsey, institutda umuman o'tish kerak edi. Allaqachon bundan bir 20-30 yil oldin o'tib ketish kerak edi. Dunyoni butun rivojlangan hamma davlatlarida, eng rivojlangan, eng nufuzli universitetlarda hammasi 5 kunlik tizimda ishlashadi. Judayam kamdan kam bilmadim, eshitmaganman qaysi mamlakatda bor 6 kunlik ish kuni joriy qilingan. Balkim Rossiyada bordir, Rossiyaga qiziqmayman, uncha bormayman, bormaganman. Balkim 6 kunlik Rossiyada, boshqa davlatlarda 6 kunlik emas, ko'p davlatlarda. Eng rivojlangan davlatlarda hammasida 5 kunlik va 5 kunda o'qitiladi. Tarmoqlarni ham tekshirganimda shu borada har xil axborot ommaviy vositalari e'lon qilingan, axborot chiqilgan, xalq har xil fikrlar bildiryapti. Endi farzandlarimiz yana ham bilimsiz bo'lar ekan, qanaqa shunaqa, o'zi shunaqa ham bilim yaxshi emas edi, undoqdi mundoqdi degan fikrlar ham ko'p ekan. Meni fikrim bo'yicha 5 kunlik bo'lgan vaqtida 6 kunlikdan ko'ra ko'proq bilimliroq bo'lish mumkin. Nimaga deganda, o'sha 6-chi kuni siz farzandlaringizga yoki o'zingiz talaba bo'lsangiz yoki o'zingiz ilmiy tadqiqotchi bo'lsangiz, farzandlaringizga o'sha kerak bo'lgan fandan chuqurroq bilim berish mumkin. Repetitorga berish mumkin, uyda o'tirib tayyorlanish mumkin. Ana shu institutda o'qigan vaqtimda ham juda ham hayron qolardim, nima uchun 5 kunlik emas, nima uchun 6-chi kuni hech bo'lmasa bir kunni o'zimga bermaganki, men o'zim xohlagan narsani o'rganay, o'zim kelib mana shu yerda nima xohlayman, o'zimga kerakli narsani o'zim bilaman, ana shu o'zimga kelgan kerak bo'lgan bilimni o'zim oshirmoqchiman degan fikr bo'lardi. Lekin shanba kuni ham nimadir qo'yib qo'yilishadi, hech bo'lmasa
shanbalik qiladi, boriladi, shanbalik qiladi, o'qilinadi, bu qilinadi, yuriladi. Bu bilim olish degani emas, bu vaqt ketkizish degani. Maktab tizimida, kollej, litsey tizimida olayotgan bo'lsak, kollej umuman kerak yo'q. Ol, kollej tizimida ham, maktab tizimida ham. Chunki maktab tizimida ham o'sha programmasi bo'yicha bitirgan o'quvchi faqat o'sha maktab programmasi bo'yicha o'qigan bo'lsa, hech qanaqa oliy ta'lim dargohiga kira olmaydi. Kollej, litsey ham xuddi shunaqa kira olmaydi. Kirish uchun hamma qo'shimcha repetitorga qatnaydi. Agar shanba kuni bo'sh bo'lsa, o'sha shanba kuniga ham o'sha o'ziga kerak bo'lgan fandan u qaysi yo'nalishga institutga kirmoqchi bo'lsa, oliy ta'lim muassasalariga kirmoqchi bo'lsa, o'sha fan bo'yicha chuqurroq foydalana qilishi mumkin. Tayyorlanishi mumkin va chuqurroq bilim olishi mumkin. Chunki umumiy tizimda, o'quv tizimida bu xalq ta'limida ham, oliy ta'limida ham juda ham ko'p tanli fanlar qo'yilganki, bitta inson bu hamma fan bo'yicha butun bir egallab, hammasini egallab oluvchi sverxchelovek desa bo'ladi-yu, nima deydi? Juda ham mavlona bo'lib ketmaydiki, hamma fanni o'zlashtirib bo'lmaydi. Shuning uchun o'ziga kerak bo'lgan yo'nalishni tanlab, ikkita uchta fanni ishlatiladi va o'ziga kerak bo'layotgan bilimni chuqurroq egallashga mana shu yordam beradi. Mana bu biz Xitoy universitetlarida ham ish 5 kunlik qo'yilgan, qonuniy 6 soat ish hisoblanadi. Ertalab 8 dan 11:30 gacha va 11:30 dan 2 gacha abitga berilgan dam olishga vaqt berilgan bo'lsa, 2 dan 5 gacha ish. Bu yoqda 3 soat, bu yoqda 3 soat o'rtada 2,5 soat dam olishga beriladi. Ish soatini hisoblaydigan bo'lsangiz, abit qilish vaqtidan tushlikdan olib tashlab 6 soat, 6 soatdan 5 kun, 30 soat haftasiga ish kuni hisoblanadi, lekin mana shu 30 soat ish kuni xohlasa 5 bo'lganda ketishi mumkin. Xohlasa o'zini ilmiy ishi bilan shug'ullanib o'tiraverishi mumkin. Shanba kunida ham juda ham ko'pchilik keladi. Agar shanba kuni kelmasa ham, masalan, u majburiy emas, hech kim uni majbur qilib olib kelmaydi, lekin ko'pchilik shanba kuni ham kelib, mana shu magistratura, asosan magistratura, aspirantura talabalari, ko'plab bakalavrlar ham kelib, o'zini eksperimenti bilan shug'ullanadi, o'zini ilmiy ishi bilan shug'ullanadi. Va bu o'ylaymanki, qandaydir darsda majburiy olib kelib qo'yib, majburiy xonaga tiqib qo'yib, majburiy leksiya qilib quruq vaqt o'tkazgandan ko'ra mana bu foydaliroq. Yo bo'lmasa 2 kun ishlaydigan borib ishini qiladi. Bizda masalan shanba, yakshanba kunlari ishga chiqib pul ishlaydiganlar ham bo'ladi. Bir kun chiqmaydi, 2 kun ishlaydi. Yoki uyda turayotgan bo'lsa ota-onasi bilan ko'proq o'tiradi. Nima olganda bo'sh 2 kun dam olish kuni haqiqatdan bo'lish kerak bo'lgan, bu shart bo'lgan bir jihat deb o'ylayman va bu foyda bo'lsa foydaki, zarar emas. O'qituvchilarga keladigan bo'lsa, dars soati maktabda eshitdim, 6 kunda o'tilayotgan darsni 5 kunga qisqartirib, bu yerdagi darslarni ko'paytirib qo'yibdi deb, o'qituvchilarga ham o'quvchilarga ham ko'proq dars o'tilib, o'sha 1 kundikini 5 kunga bo'lib chiqilgan deyilgan. Bu bunaqa patriot ham, yondashuv ham to'g'ri emas. To'g'risi o'qituvchilarga qo'yilgan yuklama deyiladi. O'sha o'tish kerak bo'lgan soat, dars soati juda ham yuqori. Institutda juda ham yuqori. 1540 soat umumiy berilsa, dars o'tish soati assistentlarga 1100 soat bo'layotgan bo'lsa, professorlarga 800 soat bo'layotgan bo'lsa, bu juda ham ko'p hisoblanadi oliy ta'lim muassasasida. Hamma hozir reytingga kirish kerak, xalqaro reyting deyapti. Hamma xalqaro reytingga kirgan universitetlar 250 soatdan ko'p dars o'tmaydi. Har bitta professor, har bitta o'qituvchi.
Chunki bularga talab qilingan o'sha Scopus'ga yuqori impact faktorli maqola chop etish uchun unga qo'shimcha vaqt kerakki, ilmiy ishlar bilan shug'ullanish kerakki, osmondan olib, uyoqdan olib, buyoqdan olib, ko'chirmalik qilib, o'qilib, xalqaro jurnallarda maqola chop etib bo'lmaydi. Shuning uchun ham o'quv jarayoni judayam yuqori boradi, ham maqola yozish, ilmiy ishlar bilan shug'ullanish teng ketgani uchun aslida ilmiy ish bilan shug'ullanish o'quv jarayonidan ko'ra ham ustunroq turadi universitetlarda. Bu yerda masalan o'quv jarayonidan ko'ra asosan ilmiy ish bilan shug'ullanish yuqoriroq turadi. Chunki hamma kelayotgan xalqaro darajada mingtalikka kirish kerak bo'lsa, 500 talikka kirish kerak bo'lsa, eng asosiy balni keltirayotgan ilmiy salohiyat uchun beriladi. Birinchi o'rinda ilmiy salohiyat, ikkinchi o'rinda yaratilgan sharoitlar. Ilmiy salohiyat bilan yaratilgan sharoit bo'lsa, u o'qitish bemalol o'sha joyiga tushadi. U xalqaro darajadagi universitetlarda tayyor programmasini olib kelib universitetlarga oliy ta'lim tizimiga joriy qilish ko'p ham qiyin hisoblanmaydi, lekin farq mana bu miyadagi har o'tirib qolgan stereotiplar bu narsaga yo'l qo'ymaydi, lekin aslida shuni olib kelib shunday qo'yib yuborsa, shuni ishlatib yuborsa bo'ladigan bir unchalik muammo bo'lmagan vazifa hisoblanadi programmasi, asosan o'sha programmasi, o'quv programmasi. Lekin salohiyat bilan sharoit yaratish, bu judayam katta kuch, judayam katta salohiyat, judayam katta pul talab qilinayotgan narsa. Shuning uchun 5 kunlik ishiga o'tishga shaxsan men o'zim ikki qo'llab ovoz beraman. Allaqachon o'tish kerak edi va o'ylaymanki 5 kunlikka o'tganda xalqimiz dars o'tayotgan kuni bilan hisoblamaslik kerak, kuniga bog'liq emas, bilimli bilimsiz bo'lishi, qanday yondashuvga bog'liq, oilada qanaqa suhbatlar olib borilishiga bog'liq, oilada qanaqa gapiriladi, farzandi yonida o'qisang yaxshi inson bo'lasan, bilimli bo'lasan, shunday kasb egasi bo'lasan, dunyo ko'rasan, mablag' yig'asan, iqtisoding yaxshi bo'ladi degan gap bo'ladimi, yoki o'qigan bilan shahar olib berarmiding, yoki ana palancha o'qi nima bo'ldi, palanchani diplomi sandiqda yotibdi, o'qiganing bilan pul bilan ishga kirasan degan gap bo'layotgan bo'lsa, yitki qilib qo'ysa ham foydasi yo'qda u yerda o'quv jarayonini, o'quv kunini. Undan ko'ra 4 kun qilib qo'ysa, lekin oilada muhit, jamiyatda muhit, haqiqatdan ham bilim olsa, haqiqatdan ham natijaga erishish mumkin bo'lgan bir qandaydir stimul beruvchi muhit bo'lsa, ana o'shanda bilim olishga harakat bo'ladi. Majburlab bilim berish qiyin, buni o'sha bilim olishga qiziqtira olish kerak yoshlarda. Ana o'shanda foydasi ko'proq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Hamma 5 kunlik o'quv, haftada 5 kunlik o'quv dasturiga ovoz berishsin, qo'llab-quvvatlashsin va o'qituvchilarda o'sha 1 kunligini olib 6 kunga bo'lish kerak emas, yuklamani shuna kamaytirish kerak, juda ham ko'p, 3 barobardan ham ko'p yuklama. Assistentlarga universitetlar 4 barobar, chet elda 4 barobar kamroq dars o'tadi, bizda 4 barobar ko'proq dars o'tadi. Ilmiy shifti bilan kelganda yo chala chulpa qilish kerak bo'ladi, yo nimadir bo'lish kerak bo'ladi, yo gap eshitib yurishga to'g'ri keladi. Shuning uchun xalqaro reytinglarga kiramiz deb xalqaro darajaga harakat qilinyaptimi? Demak, o'sha xalqaro darajadagi sharoit va talablarni ham, yengilliklarni ham, qo'llab-quvvatlashlar ham chet ellikka moslashtirish kerak. E'tiboringiz uchun rahmat.